Assalomu alaykum. Kattaqo'rg'onda ichki ishlar xodimlari soliq organi xodimining o'limiga sababchi bo'lgani aytilmoqda. Voqea 10-iyun kuni kech soat 12:20lar atrofida bo'lgan. Unga ko'ra, soliq organi xodimi Aziz Ahmedov kech soat 12:20larda o'zining Cobalt rusumli avtomobilni boshqarib kelayotganda qoida buzganligi sababli yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan to'xtatilgan. Shundan so'ng o'zaro suhbat chog'ida inspeksiya xodimi va ichki ishlar xodimlari o'rtasida o'zaro kelishmovchilik kelib chiqadi. Inspektorlar o'ziga tegishli Spark rusumli avtomashinaning orqa o'rindig'iga soliq inspeksiyasi xodimini yuz qismidan bosib, qisqa va tez o'limiga sababchi bo'lgan. Yuzga boraman, o'tiring. Aka bo'lar bu yoq. O'tiring. O'tiring, olib borib qo'yaman dedi. Aka, og'irroq qilib qo'ying. O'tirsiz, chi. Nega? Kalsiz degan nima? Nima kalsiz? Hozir. O'g'ro, buni aka ko'rmasa. Buni qila, aka, buni qila. Buni qila, aka. Buni qila, aka. Bir. Nuqulari. Uzun çözüm çıktı mı? Uzun çözüm. Alo. Sonra. Bana pazarın oğlu gibi bir skoru cunat var izle. Bir tane mağazası bu mekollu da. Haa. Shunday. Mas. Ekspertiza soliq xizmatchisining o'limiga yurak o'lchami va massasining oshishi, ya'ni kuchli nafas qaytishi sabab bo'lganini aytmoqda. Shuningdek, marhumning yuz va bo'yin qismida jarohatlar borligi aniqlangan. Holat yuzasidan Kattaqo'rg'on tuman prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 206-modda 1-qismi bilan, ya'ni mansab vakolatdan chetga chiqish ishi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari boshlangan. Yodingizda bo'lsa, o'tgan yili Chiroqchi tumani va Andijon shahrida tergov va surishtiruvga chaqirilgan fuqarolar ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan qiynoqlarga solingan va ular vafot etgandi. Ijtimoiy tarmoqlarda kezib yurgan ma'lumotlar tasdiqlangudek bo'lsa, Kattaqo'rg'onlik Aziz Ahmedov ham ichki ishlar bo'limi xodimlarining navbatdagi qurboniga aylanadi. Siyosat, jamiyat, iqtisodiyot, sport, qiziqarli va tezkor yangiliklar Kunuz Telegram kanalida. Obuna bo'ling.